Bolam, ma, tez tez ye. Xo'p, kech qolamiz. Qizim, nima yeysan? Qaymoq yeysanmi? Kalbasa. A, kalbasami? Oy, assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Choy ichasizmi? Oling dadasi. Oling. Nima, uyda shundan boshqa narsa yo'qmi ishga? Kecha pul bergandim-ku senga bozorlikka deb. Uydagi pulni kamroq oyinga olib borib bersang. Mana bu bolalar ham yaxshi ovqat yegan bo'lardi. Endi seni oyingni qarindoshlaringni o'ylab mashinaqa ochib o'tiramizmi uyda? Endi mana shu narsalar bilan choy ichib ishga ketib bo'ladimi? Dadasi, shu gaplarni bolalarsiz gaplashsak bo'lardi. Haligi bergan pulingizni Umidjonni maktabiga berib yuborgandim. Endi shu bir marta oyimlarni davolanishiga bergan pulingizni hadib minnat qilavermang dadasi. Sog'ayib ketsalar, albatta qaytarib beradilar oyim. Nima endi hozir oyinga borib ana Jasur akam bergan pulni qaytarib berarkansiz deysanmi? Endi borib hammaga meni yomon ko'rsatgin. Menga qara. Menga boru. O'sha oyini beradigan puli kerak emas, tushundingmi? Sadaqa o'sha pul. Senga ham oyinga ham. Bu nima deganingiz, dadasi? Nimaga bunaqa o'zgarib qoldingiz? Dada, bog'cha opam aytdi. Bu oyi to'lovlarni olib kelar ekanmiz. Dadang bilan oyinga ayt degandilar-da. Endi nima bolaga ham pul so'rashni o'rgatyapsanmi sen? Nima mendan pul olishni boshqa yo'li yo'qmi senga? Oyim so'ramadilar, bog'cha opam so'radilar. Borginda bog'cha opanga aytgan. Dadamni pullari yo'q degan. Tushunding? Tinchlik yo'q ekanda. Bo'pti. Bolam, ovqatingizmi? Bo'ldi, xafa bo'lmagin, xo'pmi? Oye, yig'lamang. Men katta bo'lsam ko'p pul topaman. Qani bo'linglar, maktabga, bog'chaga kech qolasizlar. Xotinchiz ovqatlantirib jo'natmadimi? Mani sog'indingizmi yoki men bilan ovqatlangiz keldimi? Ha. To'g'risini aytsam, sensiz tomog'imdan o'tmadi. Demak, tomog'ingizdan o'tadigan ovqat qilib bermagan. Xotinchiz. To'g'rimi? Siz o'qigan kitobni men yozganman. Tushundingizmi? Yolg'on gapirishni bas qiling. Qanday ikkita tomonga borib o'ynash joningizga tegmadimi? U yoqqa borib boshqa, menga kerib boshqa. Shunaqa ham aqlli bo'lasanmi? Buncha narsani qayerdan bilasan, ha? Endi uyda ozgina muammo bo'lib qoldi. Shunga ozgina kayfiyatim yo'q.
Endi bu yoqda sen ham boshlamagin, u yoqda xotin, bu yoqda sen. Qiynalib ketdim axir. Bilasmi, men nimadan motivatsiya olaman? Hayotimda keraksiz bo'lgan odamlarni kayfiyatini buzib, hayotda yashashimga to'sqinlik qiladigan insonlarni birma-bir hayotimdan chiqarib yuboraman. Uzr. Meni bunaqa qobiliyatim yo'q. Endi ko'p narsani sendan o'rganamanda, lekin men shu paytgacha hali hayotimdan hech kimni chiqarib yubormadim. Menga qarang. O'zi xotiningizni yaxshi ko'rmasangiz, savob uchun yashab yursangiz, o'zi sizga shu oilangiz kerakmi? Butun dunyoda ajrashgan siz bo'lmaysiz-ku? Sora, seni gaplaring to'g'ri. Lekin meni bolalarim hali yosh. Anora ham hali beri ularni yipla olmaydi. Endi ikkita bolani qanday qilib yiplaydi o'zi, qanday qilib boqadi? Ertaga bolalarimni kelajagini o'ylaymanda. Bilasan-ku, sen uchun hamma narsaga tayyorman. Lekin ana u ikkita bolamni o'ylaymanda. Menga ozgina vaqt ber, to'g'rilayman hammasini. Nima endi, bolalaringiz hali yosh bo'lsa? Bolalaringiz katta bo'lguncha kutmaymiz-ku? Katta bo'lgandan keyin uylanmaysiz-ku menga? Qariganimdami? Nima? Qizingizni uzatganingizdan keyin mani olib kelmoqchimisiz uyiga? Yana qancha vaqt beray? Qancha kutay? O'zi ajrashmayman deb turib oldi, ko'rding. Men o'zimni ham bor, jonimga tegib ketdi yashash. Men nima qilishni bilmay qoldim. Haydasam ham ketmayapti. Ey, Sora. Bilasan, birinchi o'rinda sensan. Nima qildingsan? Nima qilishim mumkin hozir? Ajrashing. Yurmaymiz-ku ko'cha-kuyda ko'rishib. Ozgina menga vaqt ber, o'ylab topaman. Topaman nimadir? Asabimga o'ynavermagan. Ertaga o'zimizga yomon bo'ladi. Xo'p, bo'ldi, asabiylashmaylik. Biron joyga ovqatlanishga boraylik. Bo'pti, ketdik. Kelin, xafa bo'lmang-ku. Kecha dugonam Jasurni kafeda bitta qiz bilan ko'ribdi. Balki adashgandir, anig'ini bilmadim. Shunga o'rtaylarda hech narsa o'tmadimi? Jasur juda ham o'zgargan. Oldinlari har kuni telefon qilib turardi. Hozir telefon qilsam ham ko'tarmaydi. Opajon. Yordamingiz kerak. Jasur akam juda ham o'zgarganlar. Hattoki farzandlarini ham ayamayaptilar. To'g'risini aytsam, nima qilishni ham bilmayapman. Opa, ikkita bolam bilan endi qayerga boraman? Bugun telefonda gaplashayotganlarini eshitib qoldim. Kelin, bo'ldi, siqilmang. Ukam bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Farzandlaringiz bor, ularga yomon ta'sir qiladi. Opa, to'g'risini aytsam, Jasur aka meni ko'rgisi ham kelmaydi. Voy, nega? Hamma ishimdan ayb topadilar. Kemingdan yog'ni hidi keladi. Atir sepib yur, bir ayolga o'xshagin dedilar. Ko'chada sen bilan yursam uyalaman dedilar. Shunchaligim uyaltiramanmi, opa? Xullas, har kuni uyimizda janjal. Ko'rsatib qo'yaman unga.
U bola bosar tusarini bilmasdan qopti. Jasur nechida keladi ishdan o'zi? Soat necha bo'ldi deb o'ylaysiz, Sozropa? Har kuni yarim kechasi keladilar. Gohida kelmaydilar. Tong payti ham kirib keladilar. Qizimiz Malikani o'qishdan olib kelishlari kerak edi. Menimcha eslardan ham chiqib qoldilar. Siz bo'lmasa ovqatingizni boshlab ozgina o'zingizga qarab oling. Bunaqa yurmang. Ko'zlaringiz ham ishib ketibdi. Xo'p. Rahmatli ota-onam tirik bo'lganda edi. Shularni o'ziga bosh-qosh bo'larmidi? Jasur, Jasur. Odamni pul nima kuylarga solmaydi deysiz? Anoraga sabr bersin. Amajonisi, jiyaningiz rosa alochi. Sizga o'xshagan. Meni asal qizimda, meni asal qizim. Yaxshi ko'raman-da men bularni. Har doim besh olasiz-a, qizim? Voy barakalla. Darslaringni tayyorlayapsanmi, bolam? Nima bu ahvol? Oynaga qara, turishingni qara. Nima ahvolim bilan hech kimning ishi bo'lmasin. Men hech kimni hayotga aralashayotganim yo'q-ku, to'g'rimi? Malikani bog'chada nimaga olib kelmading? Qo'shnimiz olib keldi. Bitta o'zi yig'lab o'tirgan ekan. Esing joydami sen bolani? Boshlandi. Siz shunga ishondingiz keyin, to'g'rimi? Siz bu gaplarni yoningizdagi keliningizdan so'rang. Nimaga bolalarimizni mana bu qo'shni erkaklar olib kelayotganini? Tushundingizmi? Aqling joydami seni? Nima deyapsan? O'chir ovozingni. Bo'ldi, bo'ldi bolam. Uyalmaysanmi bolalarning oldida shunaqa deyishga? Narsalaringni. Boraqo, xonangga. Chop. Menga qara. Nima? Bolalarni haqiqatni bilib qolishdan qo'rqyapsanmi? Gapingni o'ylab gapiray, bola. Kelinga og'zingdan chiqqan gapni gapiraverma. Yo, menga qarang, opa. Qachondan beri meni oilamga burningizni tiqadigan bo'ldingiz siz? Bu nima deganing? Uyingizga boring. O'zingizning bolalaringizga qarang, iltimos. Menga aytyapsanmi shu gapni? Boshim portlab ketay deyapti. Iltimos sizdan. Ertaga gaplashaylik, iloji bormi? Zo'rg'a turibman oyog'imda, opa. Uzr. Meni haydading-a hozir demak. Shu majlisni ertaga qilaylik. Demak, haydading. Ha, haydadim. Ha. Kechiring, men bor uzr. Yuzga boring. Opajon. Kechirasiz. Bu ahvollarida Jasur akam bilan gaplashib bo'lmaydi. Ertaga o'zlariga kelsinlar, keyin gaplasharsiz. Gaplarga ahamiyat bermang. Mas bo'lganlar uchun nima deb gapirayotganlarini ham bilmaydilar.
Bunaqa gaplarni men ko'p eshitaman, opa. Mayli, kelin, xafa bo'lmang. Endi siz erizga qarang, xo'pmi? Men ketdim. Iltimos, ketmang, o'tiring, jon opa. Haydagandan keyin ketish kerak-da. Opajon, aytyapman-ku, hozir ichib kelganlar. Ertaga o'zlariga keladilar. O'zlariga kelsam, boshqacha gapiradilar, opa. Iltimos, ketmay qo'ya qoling. Hozir aytib bo'lmaydi, balki urib tashlaydilarmi meni? Ketmang, opa. Yo'q, o'ziga kelsa kelaman. Hozir asabim joyida emas. Bilasiz, sahrim oshgan. Mazam bo'lmayapti. Tezroq uyga boray. Kelin, xafa bo'lmang mendan. Xo'p, opa. Nima yomonligim uchun bunaqa bo'lyapti? Qayerda xato qildim? Men shunaqa baxtni orzu qilganmidim? Qizim meni, jonim o'g'lim. Hali katta bo'lsang kim bo'lasan? Uchuvchimi? Kim bo'lasan? Oyjon, akam qolgandan keyin shokolad yeylikmi? Ha, shokoladmi? Sen katta bo'lsang kim bo'lasan? Uchuvchi. Ha, uchuvchimi? Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim o'tgan zamonda bir besh og'ayin. Menga qaralaring, uxlasalaring bo'lmaydimi, ha? Hozir uxlaymiz, dadasi. Menga qara. Boy opam qanaqadir qo'shni tashlab ketdi dedim, bolalarni bog'chadan. Ha, shu Akrom akaga iltimos qilgandim, dadasi. Nima, boshqa odam yo'qmi senga? Endi yo'llari o'sha yer bo'lgani uchun bolalarni olib ketdi-da, dadasi. Sizni kutib ko'chada o'tirgan ekan qizim. Mendan birov so'radingmi o'sha odam olib kelsin deb? Yo'q. Odam qurib qolganmi senga? Hamma joyda meni sharmanda qilding. Shu bitta bolani eplamasang aytmaysanmi menga? Aytmayman-ku, dadasi. Bu nima qilyapsiz? Dadasi, dadasi. Mana senga. Qachon aqling kiradi? Haydasam ham ketmadim. Ojon. Yashashni istamayman. Tushunyapsanmi? Dada, ojon. Mana. Flos. Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Tushunyapsanmi? Senmayman, seni sevmayman. Haydasam ham ketmading. Ajrashamiz desam yo'q deyapsan. Kalta kiyib yuraver bo'lmasam. Mana. Men sen bilan boshqa yashashni istamayman. Istamayman, eshityapsanmi? Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Ikkita bolani eplolmaysan. Ro'zg'orni eplolmaysan. Mana u kasalmand onang bilan, barcha qarindoshlaring bilan. Hamma yo'qollari. Valaykum assalom. Nima bo'ldi, gapir. Qayerdasiz? Uydaman, ishga ketmoqchi edim. Hali ham o'sha uyingizdan chiqib keta olmayapsizmi? Hozir ish qiladigan payt emas. Uydan chiqib o'zim telefon qilaman, xo'p? Jasur aka, iPhone'imni qo'limdan tushirib yubordim. Iltimos, yangisidan olib bering. Xo'p, bitta iPhone'mi? Nima u, nech pul turadi? Qancha pul emas ekan-ku. Bitta telefon ekan-ku. Hozir ko'chaga chiqing, tashlab o'tib ketaman, xo'pmi? Nonushta qildingmi?
hiç narsa sığma yaptı. Hiç narsa yegim kemi yaptı. Hoba. Tayyarlanıp dur. Seni zor joyga oboraman. Bo'pti mi? Bo'pti canım. Tinch yurmaydi deb uyam. Endi mana shu narsalar bilan choy ichib ishga ketib bo'ladimi? Dadasi, shu gaplarni bolalarsiz gaplashsak bo'lardi. Haligi bergan pulingizni Umidjonni maktabiga berib yuborgandim. Endi shu bir marta oyimlarni davolanchiga bergan pulingizni hadib minnat qilavermang dadasi. Sog'ayib ketsalar, albatta qaytarib beradilar oyim. Nima endi hozir oyinga borib ana Jasur akam bergan pulni qaytarib berarkansiz deysanmi? Endi borib hammaga meni yomon ko'rsatgin. Menga qara. Menga boru. O'sha oyini beradigan puli kerak emas, tushundingmi? Sadaqa o'sha pul. Siz bu gaplarni yoningizdagi keliningizdan so'rang. Nega meni bolalarimni mana bu qo'shni erkaklar olib kelib berayotganini. Tushundingizmi? Aqling joyidami sani? Nima deyapsan? O'shir ovozingni. Uyalmaysanmi bolalarni oldida shunaqa deyishga? Ey opa, eshitsa eshitar. Bolalar ham bilib qo'ysa. Menga qara. Nima? Bolalar haqiqatni bilib qolishdan qo'rqyapsanmi? Gapingni o'ylab gapiray bola. Kelinga og'zingdan chiqqan gapni gapiraverma. Menga qarang opa. Qachondan beri meni oilamga buringiz tiqadigan bo'ldingiz? Bu nima deganing? Uyingizga boring. O'zingiz bolalaringizga qarang, iltimos. Menga aytyapsanmi shu gapni? Boshim portlab ketay deyapti, iltimos sizdan. Ertaga gaplashaylik, iloji bormi? Zo'rg'a turibman oyog'imda o'zi. Iltimos opa. Ertaga gaplashaylik. Meni haydadinga hozir demak. Shu majlisni ertaga qilaylik. Demak, haydading. Ha, haydadim. Ha. Kechiring, men boriz, uyingizga boring. Nega qara? Boy opam qanaqadir qo'shni tashlab ketdi dedim, bolalarni bog'chadan. Ha, shu Akrom akaga iltimos qilgandim dadasi. Nima boshqa odam yo'qmi senga? Endi yo'llari o'sha yer bo'lgani uchun bolalarni olib ketdi-da dadasi. Sizni kutib ko'chada o'tirgan ekan qizim. Endan birovni so'radingmi o'sha odam olib kelsin deb? Yo'q. Odam qurib qolganmi senga? Hamma joyda meni sharmanda qilding. Shu bitta bolani eplamasang aytmaysanmi menga? Aytyapman-ku dadasi, bu nima qilganingiz? Dadasi, dadasi, mana senga. Qachon aqling kiradi? Haydasam ham ketmadim. Oyijon, yashashni istamayman. Tushunyapsanmi? Dada, oji. Mana. Iflos. Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Tushunyapsanmi? Senmayman, seni sevmayman. Haydasam ham ketmading. Ajrashamiz desam yo'q deyapsan. Kaltaki yeb yuraver bo'lmasam. Mana. Men sen bilan boshqa yashashni istamayman. İstamayman, eshityapsanmi? Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Ikkita bolani eplolmaysan. Ro'zg'orni eplolmaysan. Mana o'kasalman onang bilan, barcha qarindoshlaring bilan. Hammang yo'qollari. Ajon, nimaga yig'layapsiz? Yig'laganim yo'q, bolam. Yig'lamadim.
Oye, yig'lama. Yig'lamayapman, bolam. Yig'lamayapman. Oye, yuzingizga bo'ldi? Ko'zingizgacha. Oye, ko'zingizga nima bo'ldi? Eshikka urib oldim, bolam. Eshikka urib oldim. Nimaga yolg'on gapirasiz? Dadam urdilar-ku. Dadang urmadi, bolam. O'g'lim, unaqa gaplarni gapirma. Singling hali yosh. Qo'rqib ketmasin, xo'p? Oye, yig'lamang. Alo, assalomu alaykum. Kim bu? Ha, adam uydalar. Olib chiqib beraman o'z telefonni. Kim bilan gaplashyapsan? Kim ruxsat berdi telefonimni olishga? Ha? Yana bir marta telefonimga tekkaningni ko'ray men seni. Dadasi, nima qildi bolam? Nega o'ryapsiz? Nima uchun birov telefonni ko'taradi? Sen o'rgatdingmi ko'targin telefonlarni deb? Ha, bo'pti dadasi. Shunga nima? Mash bolani ham boru. O'zingga o'xshab tarbiyasini buzib tashlayapsan. Qaytib telefonimga tekkaningni ko'ray men seni. Yaramas bola. Bo'ldi. Bola jonim bo'ldi, yig'lamagin, xo'p. Ke, darsingni qil. Kela qo. Darslaringni qil, xo'p. Xo'p. Suv ichasanmi, o'g'lim? Olib kelayman. Nega bular telefonni ko'tarmaydi hech qaysisi? Tinchlikmikan o'zi? Kecha qolishim kerak edi-da. Bekor ketibman-da. Kelinimi biror nima qilib qo'ymaganmikan? Siz chaqirayotgan abonent hozir javob. Ko'nglim juda ham g'ashdi. Jasurning ishxonasiga borsammikan? Kecha ichgan bo'lsa, bormagan bo'lsa-chi ishiga? Uyiga bora qolaman. Nima bo'lsa bo'ldi, uyiga boraman. Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Ha, o'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Voy, kelin. Ha, nima yotish bu? Assalomu alaykum, opajon. Eshik ochiq ekan, kirib kelurdim. Bolalar turinglar, tezroq xonalarga kiringlar. Qani tez. Voy, nima bo'ldi? Haligi opajon ozgina gap talashib qoldik. Qo'ling singur qayerda o'zi? Chiqib ketganlar, ishda bo'lsalar kerak. Nimadan chiqdi urush? Haligi opa, o'g'lim dadasining telefonini bilmasdan olib qo'ygan ekan. Kimdir telefon qilgan ekan. Nimaga telefonni olding deb o'g'limni urib ketdilar. Tarafini oluvdim. Meni ham do'posladilar. Jasabiysiz? Mundo bir qovog'ingizni ochib o'tiring.
Men sizga aytgandim ajrashing deb. Nima qilasiz, o'zingizni ham qiynab, uni ham qiynab. Ajrashish seni o'ylaganchalik oson emas, Sora. O'rtada farzandlarim ham bor. O'zim ham nima qilishni bilmay qoldim-ku. Na yaxshi gapga ko'nadi, na yomon gapga ko'nadi. Kecham bunaqa holatga tushmaganman. O'zi meni yaxshi ko'rasmi yoki o'sha xotinchingizmi? Gapiring. Hozir senga shu muhimmi? A? Eshitgim kelyapti. Menga bilasanmi? Faqat yaxshi ko'radigan emas, tushunadigan odam kerak menga. Hozir men shu asabim buzilib turganda kerakmi shu? O'zi sizni sog'ingandim. Shuning uchun ko'rishgandim. Xo'p, azgina tushungin, yordam ber. Meni vaziyatdan olib chiqib ketish uchun nimadir yo'l ko'rsat. Ermay qiladigan payt emas hozir. Meni yaxshi ko'rasizmi? Meni sevasizmi? Yaxshi ko'raman seni. Chunki og'zingizda faqat yaxshi ko'raman deysiz, amalda bajarmaysiz. Natija yo'q. Nima qilay? Yana bundan ortiq nima qilay? Harakat qilyapman-ku. Bundan ortiq nima qilishim mumkin? Aytgan narsalaringni muhayyo qilayotgan bo'lsam. Yetmaydi. Yetmayapti. Har kuni yonimda bo'lishingizni xohlayman. Uyda bo'lsangiz, bemalol telefonda gaplasha olmasiz. Bemalol ko'tara olmasiz. Og'zingni och. Bo'l, qani? Yemayman. Yeysan. Bo'la qol, assalom. O'zim yo'layman. O'zingni yo'lasanmi? Bo'la qol. Ha, mayli, meni yedirib qo'y. Qizim, ke bir marta, xo'p. Ana. Oye, dadam meni yomon ko'radilarmi? Nega unaqa deyapsan, bolam? Bu gapni qayerdan olding? Bilasan-ku, dadang seni hammadan ko'ra yaxshi ko'radi. Yo'q, oye, dadam sizni yomon ko'radilar. Mani ham, sizni ham har doim urushib uradilar-ku. Bolam, endi dadangni jahli chiqadi. Katta odam. Endi bilasan-ku, jahllari chiqsa o'zgarib qolishi mumkin. Oye, men ham seni yaxshi ko'raman. Lekin urmayman-ku. Katta bo'lsam, singlim meni. Jahlimni chiqarsa ham urmayman. O'zimni aqlli o'g'lim. Dadangga ham urgani uchun o'zlardan xafa. Bo'la qolinglar qani, bo'linglar. Ovqat chirin chiqibdimi o'g'lim? Ha, qalaysan? O'zim ko'rishamiz desam, yo'qlamading ham. Dugona jonim, mana senga yangiligim bor. Qanaqa? Jasur akam bilan yana gaplashyapman. U bilan topishib oldim. Yo'san, hazillashyapsanmi? O'ylab gapiryapsanmi? Bu nima deganing? Uylangan-ku? O, miyasiz. Nima qilayotganingni o'zing bilasanmi? Men u bilan gaplashdim. Hozirgi hayotidan mamnun emas. Shundoq ham ajrashmoqchi ekan. Bilasan, meni hayotim ham o'xshamadi. Demak, buni hammasi yaxshilikka. Yoshlikdagi niyatimiz balki endi amalga oshar. Zo'r. Gap yo'q. Jasur, bolalari ham bordir. Shularni o'ylaysanmi? Bolalari yetim bo'lsa-chi?
bolalarini xotinini o'zi tuqqan, manamas. Yetim bo'ladimi, boshqami? U uni muammosi. Tug'ishdan oldin xotini mendan so'rab tug'magan-u? Yoki kimdir yetim bo'lib qolsa, men kafil bo'lmayman-u bollagi. Mayli, o'zing bilasan. Bekor chaqiribman o'zi. Bo'ldi, ket oqagin. Mayli. Gaplaringni ko'tara olmas ekanmi? Meni davolatamizmi bu ketishda? Bo'pti, men ketdim Sabina, sen o'zing o'tirur. Ha, bolam, yaxshi keldingmi? Oyi. Hmm? Dadam yo'qligi uchun endi hech qachon xafa bo'lmayman. Bolam, bu gapni birdaniga nimaga aytyapsan? Chunki sizni kimdir ursa, men jimgina qarab tura olmasdim. Iye. A kim kimni uribdi, bolam? Maktabda Umidni ko'rgandim. Hmm. Dadam oyimni urdi deb aytdi. Sizlarni kim-kimni urganini o'ylashdan boshqa ishlar yo'qmi, bolam? Undan ko'ra maktabga borganingda Umidni darsini qilishda yordam bergin. Uydagi muammolarini muhokama qilmasdan, xo'pmi bolam? Ha, mayli oyi. Shunchaki aytib qo'ydim-da. Alo. Ha, Sora. Telefon yo'qdimi? Ishlaring hal bo'lgan bo'lsa xursandman. Seni yaxshi ko'raman-ku. Xafa bo'lmasang bo'ldi. Sen ko'p narsani o'ylama. Hammasini har qilsa bo'ladi. Sen bilan bugun kechki payt ko'rishamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Malika? Nima qilyapsan tepada? O'ynab o'tiribman, ada. Chiqani pastga bu yoqqa kel. Tepada nima qilyapsan? Ke. Ke qani? Tepada nima qilyapsan? Qizim, tepada nima qilib o'tiruvding? O'yinchog'im o'ynab o'tiruvdi. Dada, oyim bilan gaplashdingizmi? Ha. Haligi bitta qiz bola o'rtog'im bilan gaplashdim. Sizni qiz bola o'rtog'ingiz bormi? Ha, menda qiz bola o'rtog'larim bor. Oyini ham o'g'il bola o'rtog'lari bor. Oyimda o'g'il bola o'rtoqlar yo'q-ku. Menga yetmaganlar-ku. Ha, endi buni aytmaysan-ku? Seni ham bog'chada o'g'il bola o'rtoqlaring bormi? Ha, bor. Xuddi shunaqa menda ham. Siz o'rtoqlaringizni yaxshi ko'rasizmi? Sen qayerdan bilding? Hozir aytdingiz-ku, yaxshi ko'raman deb. Ha. Shunaqaroq. Endi o'rtoqlaringni yaxshi ko'rasan-da, qizim, to'g'rimi? Tepaga chiqib ko'p o'ynamay qo'pmi? Xo'p, dada. Ko'rmay qo'pmi? Yiqilib tushsang nima bo'ladi?
Jasur, nima qilib yuribsan? Endi shu darajaga keldingmi? Bolalarni ko'zining oldida nega kelin urasan? Farzandlaringga yomon ta'sir qiladi bu. Obbo. Sen bola shuni o'ylamadingmi? Bolang hammaga aytib yuribdi. Hatto meni bolamga ham ta'sir qildi. Uyalmaysanmi? Bo'ldi. Bu farzandlaring tarbiyasiga yomon ta'sir qiladi. Opa. Siz ja oshirib yubormang iltimos. O'sha kuni ham hamma muammoni boshida turgan o'zisiz siz. Mana siz gapingizdan keyin shu boshlanib ketdi mana hozir. Nima bo'lsang ham urmasdan gaplash. Bolalaring qo'rqoq bo'lib katta bo'ladi. Ozgina o'ylasang-chi ularni. Qilganiga yarasha oldi. Dars bo'lsin bolalarga ham. Sizchi meni oilamga o'zi aql o'rgatavermang. Senga gap ta'sir qilarmidi o'zi? O'zini uyda muammosi yo'qmi bularni? Aralashuvradi. Mahallaga o'xshaydi, tavba qildim. O'zimni ovqatimni o'zim tayyorlab yeyapman. Undan ko'ra kelib ovqat tayyorlab berishga ham yaramaydi bular. Kab yo Jasur aka, hammasi yaxshi. Xo'p, men o'ylab bir qarorga keldim. Xotiningiz bilan oranglarga sovuqchilik tushishini xohlamayman. Xotinim bilan sovuqchilik tushishda seni aloqang yo'q, Sora. Men o'z yo'limni topib ketarman. Bir harakat qilib ko'ray. O'rtada bolalaringiz ham bor. Meni ham ko'nglim xotirjam bo'lmayapti. Endi pushaymon bo'lyapsanmi? Hozir bir narsa deya olmayman, lekin harakat qilib ko'rishim kerak. Yaxshilab o'ylab ko'rgin. Qo'ng'iroq qilsang, xohlagan paytingda men olaman. Sizni ham, o'zimni ham qiynab yuboryapman. Sizni ham qiynalishingizni xohlamayman. Yaxshi. Mayli. Ozgina vaqt o'tsin qani. Kim nima qarorga keladi? Vaziyat ham shunga qarab o'zgaradi. Balki birga baxtli bo'lib ketarmiz. Agar shu qarorga kelgan bo'lsang, nima ham qilardim? Baxtli bo'lgin, men ham. Oraylarda men bo'lmasam yaxshi bo'lib ketarsizlar. Balki oraylarda men bo'lmasam yaxshi bo'lib ketarsizlar. Balki yana birortasini toparsiz. Boshqa sendakasini topolmasam kerak. Mayli, bo'lmasa baxtli bo'lasan.